Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala eşrefil enbiyeyi vel mursalin. Seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm hürmetli yurttaşlar, mümin musulmanlar. Bana hemen giz kuzeti bari yapsız. İçtimai tarmaklarda, internetlerde, muslimuz partali tamamından mufti hazretlerinin ve başka memleketimizin yetekçi ulamalarının dolzarb ijtimoiy mavzulardagi chiqishlar bo'layapti. Va mana shunday chiqishlarning oxirgilaridan biri muftiy hazratlari yolg'on xabar tarqatish illati haqida gapirib o'tdilar. Mana shu haqiqatda hozirgi kunda juda bir dolzarb mavzulardan bo'lib turibdi. Zero hozirgi kunimizda ijtimoiy hayotimizda, muomalalarda, hattoki oilaviy, shaxsiy masalalarda ham İnsanlar o'sha to'g'ri so'z bo'lishi, yolg'on ishlatmasligi, yolg'on xabar tarqatmaslik, yolg'on guvohlik bermaslik masalalari juda ham dolzarb bo'lib turibdi. Zero dinimizda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ta'kidlagan eng muhim qaytariqlardan biri musulmon kishining yolg'on ishlatishi hisoblanadi. Va hozirgi kunda afsuski turli xil maqsadlarda moddiy manfaatlarni ko'zlab yoki qandaydir g'arazli bir maqsadlarni ko'zlab mu'min musulmonlarning orasida ham yolg'on ishlatadigan, yolg'on guvohlik beradigan yoki o'zini maqsadiga erishish uchun ba'zi bir din ahkomlarini noto'g'ri talqin qiladigan va musulmonlarni chalg'itib, ularni noto'g'ri turli xil g'oyalarga noto'g'ri yo'llarga boshlaydigan kuchlar ham ko'zga tashlanib turibdiki, bu juda ham dolzarb haqiqatda bugungi kunimiz uchun juda ham muhim masalalardan biri hisoblanadi. Zero biz tarixdan bilamizki, bizni buyuk ajdodlarimiz Imom Buxoriy, Imom Termiziy kabi ajdodlarimiz hadis ilmida birinchilardan bo'lib hadis ilmini sultoniga aylanishi va Imom Buxoriy hazratlari to'plagan hadislarni hozirgi kunga qadar Al-Avval ba'dal avval, ya'ni Qur'oni Karimdan keyingi inson qo'li bilan yozilgan kitoblar orasida birinchi raqamli kitobga aylanishini ham asosiy boisi unda ishonchli hadislar jamlanganligi, ya'ni u yerda jamlangan hadislar matni, talqini, kim orqali yetkazilishi, har jihatdan sahih darajasiga erishganligi bilangina ajralib turadi. Ya'ni mana shu to'g'ri so'zlik, aniq guvohlik berish, har bir so'zni, har bir fikrni aniq yetkazish masalasi va bu so'zni yetkazishda kimdan ma'lumot olish masalalariga e'tibor qaratgan bizni muhaddis allomalarimiz va boshqa ulamolarimiz o'z vaqtida butun dunyoga, butun islom ummatiga saboq berdilar, butun ummatning ustoziga aylandilar va qolaversa mana shu haqiqatga ustun, haqiqat ustiga qurilgan, ilm ustiga qurilgan jamiyat, islom jamiyati, o'sha vaqtdagi islom sivilizatsiyasi, butun Yevropa taraqqiyoti, kelajakda butun insoniyat taraqqiyotini zamini bo'ldi deb aytishimiz mumkin. Zero bu nafaqat diniy bilimlarda, hadis, tafsir, aqoid ilmi bo'lsin, balki boshqa ilmlarda ham astoydil, haqqoniy bo'lganliklari uchun yolg'on ishlatmasdan boricha mana shu o'zlarini ustida ishlab haqiqiy islom talablariga muvofiq bir mu'min musulmon, komil musulmon bo'lganliklari sababli ham bizni ajdodlarimiz bir qancha ilm sohalarida yetakchi bo'ldilar. Abu Ali ibn Sino tibbiyot sohasida, Musa al-Xorazmiy matematika, algebra, arifmetika sohasida yoki Musa al-Xorazmiy, Beruniy va boshqa allomalarimizni ham qator sanashimiz mumkinki, bular bundan 1000 yil avval va o'zlarining davrlarida aynan mana shu ustozdan ilm olish, hayotdagi o'zlarining hayot yo'llari, turmush tarzlari, jamiyatdagi mavqe o'rinlarida albatta mana shu yolg'on xabar bermaslik va haqiqatni gapirish orqali shu darajaga yetdilar deyishimiz mumkin. Va kuni kecha Prezidentimizning Oliy Majlisga va xalqimizga murojaatida ham mana shu masalaga alohida e'tibor qaratildiki, buyuk allomalarimiz yo'lini tutishimiz zarurligi, butun islom ummatiga ergashgan mana shunday buyuk ajdodlarga munosib avlod bo'lishimiz zarurligi, hozirgi kundagi jamiyatimizda uchrayotgan, hatto musulmonlarimiz orasida uchrab turgan islomga zid bo'lgan illatlarni bartaraf etish orqali
haqqoniy bir mo'min musulmon bo'lish va albatta bu hayotimizni isloh qilish, mamlakatimizni yana ham taraqqiy ettirish, 3-chi renessansga qadam tashlashda albatta bu hozirgi bizni avlod, bizni milliy an'analarimiz, diniy qadriyatlarimizga albatta sodiq bo'lishi talab etiladi. Hozirgi kunda bizni hayotimizni ajralmas qismi va albatta bir jihatdan ijobiy taraqqiyotga turtki bo'ladigan imkoniyat, lekin afsuski ko'pchilikning adashishiga sabab bo'layotgan ijtimoiy tarmoq va internet vositalari haqida ham alohida to'xtalib aytishimiz kerakki, bu yerda tarqalayotgan milliardlab ma'lumotlarning hammasi ham to'g'ri emas. Shuning uchun xoh diniy mavzuda bo'lsin, xoh boshqa mavzularda, siyosiy, ma'naviy, madaniy mavzularda bo'lsin, avvalambor biz o'zimizni, yurtimizni mana shu manbalariga tayanib, o'zimizni ulamolarga ergashib, o'zimizni olimlar yo'lidan yurib hayot kechirsak va ijtimoiy tarmoqlardagi turli xil qalmoqlarga ilinmasdan yoshlarimiz sof bilimni olib kelajakka katta maqsadlar qo'ysalar, inshaalloh jamiyatimiz ham obod bo'ladi va mana shu yoshlarimiz bu yaratib berilgan hozirgi kundagi imkoniyatlardan samarali foydalanib o'zlari hayotda ham juda katta yutuqlarga erishishlarini albatta umid qilamiz. Alloh taolo hammamizni to'g'ri yo'ldan adashtirmasin. Har doim haqiqatni gapirish, haqiqat yo'lida yurish va yolg'ondan uzoq bo'lishni Alloh hammamizga nasib aylasin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.